myself talking to the moon, trying to get to you. It holds your arm. Olimlarning aniqlashicha yurtimizda har kuni minglab qizlar sariq bola pizzadagi yangi mahsulot monster sababli o'z yigitlariga xiyonat qilayotgan ekan. Hurmatli qizlar, yigitingizga xiyonat qilmang. Monster hammamizga yetadi. Mana shu videoni kim sizga birinchi bo'lib yuborsa, unga срочно monster obering. Sababi uni juda ham yegisi kelyapti.